Bugun Termiz shahridagi 7-chi umumta'lim maktabida sog'lom inson uzoq va baxtli hayot kechiradi loyihasi doirasida O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyati Surxondaryo viloyat tashkiloti tomonidan seminar o'tkazildi. Unda maktab xodimlari, O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyati Surxondaryo viloyat tashkiloti, O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi, Surxondaryo viloyat hududiy bo'linmasi mutasaddilari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyatining 2010 yil 30 dekabrdagi 391 raqam bilan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligida qayta ro'yxatga olingan ustavining 2 moddasida jamiyat donorlikni rivojlantirishga ko'maklashadi. Sog'lom turmush tarzini, tibbiy, ekologik, sanitar, gigiyena bilimlarini targ'ib qilishi qayd etilgan. Xalqimiz salomatligini asrash, tibbiy xizmat sifatini yaxshilash, tibbiy ijtimoiy ko'makka muhtoj bolalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, beg'araz yordam muhitini kuchaytirish, bolalar salomatligini muhofaza etish hamda fuqarolarni ko'ngilli ravishda qon topshirishga chaqirish orqali bemor bolalarning hayotini saqlab qolish, shuningdek donorlik jamiyatimizning har bir sog'lom a'zosining burchi bo'lib qolishi uchun uni keng miqyosda targ'ib qilish zarur. Bugungi tadbirda o'tkazilgan maqsad O'zbekiston Respublikasining qon va uning tarkibi qismlar donorligi to'g'risida qonunning targ'iboti bo'yicha Termiz shahridagi mana shu 37 ta mahalla fuqarolar yig'inida hamda 26 ta maktabda targ'ibot o'tkazilmoqda. Ko'zlangan maqsad mana shu qonga bo'lgan ehtiyojni qoplash va bemorlarga malakali tibbiy yordam ko'rsatishga xizmat ko'rsatish. Bizi hamkorlarimiz nodavlat, notijorat tashkilot milliy assotsiatsiyasining hududiy bo'limi bor viloyatda hamda nodavlat, notijorat tashkilotlari va fuqarolar jamiyatlarining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash fond bor. Mana shu loyiha ham mana shu fond tomonidan moliyalashtirilgan. Ko'p yillik ilmiy izlanishlar va kuzatuvlar shuni ko'rsatadiki, 500 mg-gacha qon topshirish organizm uchun xavfsizdir. Har bir donorlik amaliyotida o'rtacha 350-400 mg qon olinadi. Donorlik nafaqat qon oluvchi, balki qon beruvchining salomatligi uchun ham foydali hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, donorlar boshqalarga qaraganda 5 yil ko'proq umr kechirishadi. Har qanday qon topshirish organizm uchun yengil stress hisoblanadi. Bunday yengil stresslar tashqi muhitning salbiy omillariga ta'sirchanlikni oshiradi. Baxtsiz hodisalar, operatsiyalar chog'ida organizmning og'ir talofatlarga uchrash ehtimoli donorlarda boshqalarga qaraganda kamroq bo'ladi. Chunki donor organizmi qon yo'qotishga moslashgan bo'ladi va og'ir asoratlarni ham nisbatan yengilroq o'tkazadi. Umuman olganda, donorlik har qanday inson qilishi mumkin bo'lgan oddiy, lekin oliy qahramonlikdir. Qon donorligi jamiyat salomatligi uchun berilishi mumkin bo'lgan beg'araz yordam. Savol-javob tarzida o'tkazilgan davra suhbatining yakunida qatnashayotganlarga jamiyatning faol ishtirokchisi bo'lish, sog'lom muhitni shakllantirish, tadbirda bildirilgan fikr-mulohazalardan o'zlariga kerakli bo'lgan xulosalar chiqarish tavsiya etildi.